assalomu alaykum hammaga всем здравствуйте снова yя zamira sizlar bilan yana men zamira bugun va nihoyat biz boshlaymiz hamma kutgan dars men ham o'zim juda ham kutgan edim va bugun biz предложенный поежn boshlaymiz

именительный кто что savoliga javob beradi родительный кого чего дательный кому чему винительный кого что творительный кем чем и предложный о ком о чем да А, Масалан предложный о ком о чем kim haqida nima haqida shu haqida deb aytmoqchi bo'lsangiz предложныйн ishlatishingiz керак bo'ladi да. творительный кем чем kim bilan nima bilan да lekin u kim bilan nima bilandan tashqari yana ma'nolari ham bor

o'zbek tilida masalan maktab da bo'lsa oxirida qo'shiladi o'sha da Osha rus tilida da oldinga chiqishi kerak v na tarjimada da ni beradi masalan v в Da maktab da bo'ladi shu предложный padesh har doim shu predloglar bilan kelishi kerak yoki haqida uni qo'yamiz yoki da v na ni qo'yamiz qayerda savoliga javob bo'ladi ishlatilishini hozir ko'rib chiqamiz undan oldin akom ком о чем предложный паеж keladigan fe'llar o'zi paej qaysi holatlarda keladi masalan men akam haqida o'ylayapman mana o'ylamoq kim haqida deb savol beramiz fe'ldan keyin qandaydir savol berasiz masalan думать о ком kim haqida o'ylamoq o'sha о ком предложеный падеж тос fe'l o'zidan keyin предложный падежni talab qiladi tushundingiz degan umiddaman говорить сказать да разговаривать поговорить bu yerda hammasi несовершенный и совершенный qilib berilgan bu fe'llar bilan shu padyejni o'tganimizdan keyin gap tuzishingiz mumkin bo'ladi следующий xuddi shunaqa где qayerda savol masalan быть bo'lmoq qayerda men darsda edim да например я был на уроке был где

bitta student talaba talaba haqida bo'lsa o student t mana u qo'shganingiz uchun o haqida student ye qo'shilishi shart предложнный shuni talab qiladi o'zgarishini xuddi shunday sentr bu markaz markaz haqida bo'lsa o ni qo'yib olamiz chunki haqida da o sentri. haqida demoqchi bo'lsangiz so'zni oxiriga ye qo'shishimiz kerak shart chunki bu предложный paejni qoidasi xuddi shunday muzey muzey haqida bo'lsa o muzey ye mana i к o'rniga ye keldi xuddi shunday uchitel o'qituvchi ob uchiteli o'qituvchi haqida e'tibor bering haqida deb aytmoqchi bo'lsangiz yoki o yoki mana ob ham kelishi mumkin bu ham haqida degani agar so'zimiz unli harfdan boshlansa mana учитель u unli harf shuning uchun biz obni ishlatamiz bu ham haqida degani ob uchitele o'qituvchi haqida yana bir xulosa qilamiz agar haqida deb aytmoqchi bo'lsangiz мужской родda so'zni oxiriga hammasiga yeni qo'shamiz mana o studen va boshiga o ni qo'yamiz chunki haqida o o'sha haqida o'zidan keyin shunday o'zgarishlarni talab qiladi теперь у нас средний род средний род bizada oga tugaydigan so'zlar yega и яga да o письмо pиsьmо haqida да то есть xat haqida bo'lsa о письме да о письме xuddi shunday посольство bu elchixona elchixona haqida bo'lsa о посольстве mana oni o'rniga mana письмо osi yega o'zgardi о письме bo'lib да xuddi shunday море endi средний род ye uyog'i ham ye qoladi da о море то есть dengiz haqida счастье а счастье baxt haqida maga tugadigan so'zlarimiz время vaqt vaqt haqida bo'lsa о времени да о времени средний роham haqida deb aytmoqchi bo'lsangiz ye yoki mana yeniga o'zgaradi теперь у нас женский род женский родimiz qanday o'zgaradi mama oyim haqida bo'lsa о маме xuddi shunday yega o'zgaradi кkнига kitob haqida bo'lsa о knигge mana asi tushib qoldi o'rniga ye keldi о книге семья яga tugasa ham женский род Симья, ойла, болса, о, семья oila haqida bo'lsa о семье mana яni o'rniga ye keldi

shu paytgacha mana o'tganimiz мужской jenski, средний hammasini oxirini ga o'zgartirdik o'sha haqida deb aytmoqchi bo'lsak da? lekin mana bizda istisnolar bor agar so'zlar ga tugasa i ga, i ya ga va мягкий jenski rod bo'lsa u holatlarda biz i ga o'zgartiramiz masalan sanatoriy sanatoriy haqida bo'lsa o'sha dam olish dargohi bo'lsa sanatoriy i bo'lib o'zgaradi birinchi isi o'ziniki da birinchi i o'ziniki keyingi i кратко ga o'zgardi yoki жеlanie xohish да xohish haqida bo'lsa o jelanii i birinchi isi o'zini isi so'zni isi ikkinchisi bu предложный падежni isi stansiya yoki armiya armiya haqida bo'lsa ob, chunki a bilan boshlangan so'z ob armi i да i дальше жизнь hayot jenskiy rod, hayot haqida bo'lsa o жизни e'tibor bering agar so'z мягкий знак мужской род bo'lsa ye ni qo'shamiz. Uchitel, ob uchitse le bo'ldi undan no, oldingi qoidada lekin jenskiy rod мягкий знак bo'lsa unda i ga o'zgartiramiz umumiy qilib aytganda agar haqida yoki da deb aytmoqchi bo'lsangiz hamma so'zlarni oxirida yega o'zgartiramiz lekin mana mana bu holatlarda iga o'zgaradi да теперь конечно же ваш вездный час Аком, хақыда? Хақыда. Кіліп, Масалан, брат, о ком о чем kim haqida nima haqida xuddi shunday qilib mana bu so'zlarni o'zgartirib chiqishingiz kerak bo'ladi masalan brat akam haqida o brate да вам дается одна минута sizlarga bir daqiqa vaqt tekshirishni boshlaymiz о братья akam haqida o школе o собрании и chunki i yga tugaganda o герое дальше o документе a счасте talaffuz qilganimizda a bo'lib ketadi A счастье da, a счастье Ob истории istoriya i bilan unli harf bilan boshlangan shuning uchun ob. дальше ob идее a pogode, a sestre,

Ты спросил об уроке. Ты спросил об уроке. Вы подумаете об идее. Вы подумаете об идее. Дальше. Они рассказали о семье. Мой друг поговорил о работе. О чем будете писать? Или же напишите. Бармарта напишите. А гермасан курс еще, диплом еще больше будете писать. Да, вам милить,

xuddi shunday ana bu qiz bolaga nisbatan u aney u haqida mi biz biz haqimizda anas вы siz siz haqingizda avas ani eta ular ular haqida bo'lsa a них да o'zgarishlarni yodlab oling chunki keyingi padyejlarimizda уже menga men da men uchun hammasi o'zgarib ketadi shuning uchun men haqimda sen haqingda imina haqidani yodlab oling о qoldi о bu o'zi haqida xohlagan odam o'zi haqida masalan men o'zim haqimda gapiryapman ya говорю о себе sen o'zing haqingda gapirib ber ты расскажи о себе xohlagan odam o'zi haqida bo'lsa о ni ishlatadi следующее у нас конечно же упражненияда ваш звездный час вместо точек вы должны подставить правильные личные местоимения в предложном падеже nuqtalarni o'rniga olmoshlarni предложеный падежga qilib o'zgartirib yozishingiz kerak bo'ladi вам дается одна минута sizlarga bir daqiqa vaqt tekshirishni boshlaymiz я все время думаю о тебе да мен doim har doim sen haqingda o'ylayman mariya chitala о нем в газете mariya u haqida o'sha gazetada o'qigan это новая технология я о ней не знал да я о ней deb texnologiyani aytyapti vas у вас новые планы да вы не говорили о них планы ikki marta планыni gapda ishlatmaslik uchun mana о deb o'zgartirganmizda sizda yangi rejalarmi a rejalar bormi ma'nosida bo'lsa вы не говорили о них siz ular haqida aytmagan edingiz дa sardor ничего обо мне не знает да sardor men haqimda hech nimani bilmaydi о вас говорят все а о нас никто не говорит да siz haqingizda hamma gapiryapti biz haqimizda hech kim hech nima gapirmayapti почему мы говорим только о тебе давай поговорим обо мне да nega biz faqat sen haqingda gapiryapmiz мен haqimda ham гаплашайлик да у тебя хорошие родители ты часто говоришь о них да ота ota onang judayam yaxshi odamlarda и ты часто говоришь о них сен улар haqida judayam ko'p tez тез gapirib berasan я надеюсь вы сделали правильно hammasini to'g'ri qildingiz degan umiddaman

dekanatda kafe kafeda har doim o'sha v ni qo'yamiz va so'z o'zgaradi oxiri yga chunki предложный paдежni talab qiladi да и tarjimada e'tibor berna sinfda da o'zbek tilida oxirida keladi lekin rus tilida o'sha da oldinga chiqishi kerak класе в комнате xonada шкое да hammasi ichida e'tibor bering davlatlarga shaharlarga nisbatan ham vni ishlatamiz в узбекистан не ташкентте да в горо hammasida vni ishlatamiz следующий endi у нас на. na nani birinchi ma'nosi biz ustida deb aytdik masalan na stoле na doska да doskani na stenе devorda да на море more dengizga nisbatan har doim nani ishlatamiz masalan biz o'sha dengizda qaysidir dengizda dam oldik bo'lsa мы отдыхали там ннаю на каком то море да lekin masalan baliqlar suvda yashaydi bo'lsa unda v ni ishlatasiz chunki suvni ichida дa v море

театре, lekin jarayonlar bo'lsa на балете, на выставке на дискотеке на лекции jarayonlarga biz nani ishlatamiz masalan maktabda de, darsda bo'lsa в школе чунки bino да на уроке чунки jarayon или же в театре на спектакле да? Театр, да, Спектакль, да? Или же в деканате, или же на факультете, да? Это бар вереншунги. Джа район больше, без хардоем, на на из керак. Следующее у нас, опять же, на рынке, на вокзале. Вы знаете, агер бино больше, бино например, в школе. Да? или же в

sharq g'arb shimol janublarga nisbatan ham har doim nani ishlatishimiz kerak masalan sharqda bo'lsa nа vostоке на западе g'arbda na севере shimolda i, na yюге bu janubda bu qoidalarni hammasini yodlab oling chunki o'sha keyingi zadaniyamizda, a keyingi mashqimizda kerak bo'ladi следующий у нас в на ham birga kelishi mumkin birga emas masalan sumka e'tibor bering v sumki i na sumki nima farqi bor v sumki bu sumkani ichida na sumki bu sumkani ustida да или jе v teтради daftarni ichida na teтрадi daftarni ustida o'sha ishlatilishida e'tibor bering или же v stole bo'lsa stolda masalan qandaydir tortma bo'ladi v stole bo'ladi ichida na stali stolni ustida shkаfу да, shu javon shkafni ichida на шкафу ustida вот подарок на шкафу здесь o'sha v nani ishlatilishida e'tibor bering shunga теперь bundan oldingi o'tgan qoidamizda hammasida biz yega o'zgartirdik в школе на работе или же обрате farqi yo'q hammasida ye, ye bo'ldi bir ikkita istisnolarda i bo'ldi mana shu so'zlarimizda ye ham emas i ham emas uga o'zgaradi faqat shu so'zlarda masalan aeroport aeroportda bo'lsa siz v aeroport aeroportte deb ishlata olmaysiz faqat v aeroportu xuddi shunday masalan berik qirg'oq qirg'oqda bo'lsa na beregu na berege deb ayta olmaymiz или же сад да bog' yoki detskiy sad bog'cha в саду да bog'da в лесу o'rmonda hammasida uga o'zgaradi в aэrропорту в крыму на берегу на мосту в лесу в саду в шкафу на полу дальше в углу burchakda в ряду qatorda во рту og'izda на noсу burunda и на лбу peshanada да shu so'zlarimizni yodlab qoling chunki bular предложенный пеж o'zidan keyin mana uga o'zgaradi oxirgi harfi следующий конечно же ваш звездный час мы вместе это все проверим вам дается одна минута да masalan misol qilamiz это стол bu stol lampa стоит на столе да lampa stolni ustida turibdi xuddi shunday qilib shu gaplarni o'zgartirib chiqing tekshirishni boshlaymiz это комната

какие стоять были на стелледе. Например, лежать на столе. босем, например, китап соду трупта, мананакаси гидрупта. Полка ду трупта Полка ман манабунде тике турням боландым, да? У нас хозяин короб чихамыз. Дальше. Это холодильник. Продукты лежат в холодильнике. Холодильник и чида. Это аудитория. Студенты занимаются в аудитории и. Это доска. Мы пишем на доске, чунки доска на у Это стул. Сумка лежит на стуле. Это магазин. Я покупаю фрукты и овощи в магазине. Это банк. Ахмед работает в банке. Это стадион. Вчера мы были на стадионе. Очах да? Это улица. Сейчас на улице холодно, На улице худущий на Это школа. Мой брат учится в школе. И эта тетрадь я пишу упражнение в тетради. Да, и чида Йозепман. Я надеюсь, вы сделали правильно. У Миткаламанки Хамасина Тора Калдингис Деб. А я слава Больсе, Шумаш из Охлярда Йозеп Теперь лежать, стоять, висеть, маля. Это Барберин. Единственное число, яки множественное число. Единственное Берлик. Множественное ko'plikda лежать bu o'zi yotmoq masalan men divanda yotibmanda lekin narsalarga nisbatan turibdini rus tilida yoki лежать yoki стоять qilib beramiz masalan bitta daftar shu stolni ustida turibdi deb aytsak тетрадь bittaku лежит на столе да тетрадь лежит yoki daftarlar turibdi bo'lsa тетради ko'plik лежат на столе да стоять qaysi holatda ishlatiladi стоять ham turmoq faqat tiki tursa masalan stakan vaza kitob polkada mana bunday turadida o'sha holatlarda стоятьni olamiz masalan книга стоит на полке илиже стакан стоит на столе да ko'prik bo'lsa книги yoki стаканы стоят на столе stolni ustida и висеть osilib ilinib turishi например карта одна карта висит на стене деворда bitta харита osilib turibdi Хариталар, yoki rasmlar bo'lsa рисунки или же карты висят на стене да nima osilib nima turishiga qarab bizda fe'l ham o'zgaradi shu fe'llarni yodlab oling чунки mana bizda mashqlar bor mashqlarimiz лежать стоять висеть сидетьni nuqtalarni o'rniga to'g'ri shaklida qo'yib chiqishingiz kerak bo'ladi va buni hammasini izohlarda yozib qoldiring это задание первое да birinchi mashqimiz bu следующий у нас второе задание xuddi shunday nuqtalarni o'rniga to'g'irlab qo'yishingiz kerak masalan люди гуляют где в парке xuddi shunday qilib mashqni qilib izohlarda задание два deb yozib qoldiring и нас задание третье

daraxtlarni qayerda ko'ramiz и javobida мы видим деревья в саду в лесу и в парке deb hammasini izohlarda qilib yozib qoldiring bugungi padeж haqida именно предложнный padej haqida mavzuyimiz sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman agar tushunmay qolgan joyingiz bo'lsa izohlarda bemalol yozib qoldirishingiz mumkin я надеюсь сегодня вам было все понятно если вдруг появятся какие то вопросы или вдруг вам что то не понятно обязательно пишите в комментарияхсрепок ko'rishguncha hammaga xayr